Assalomu alaykum barchaga. Bugun dushanba. Fortitude'ni, ya'ni 42 maktabining 8-chi kuni. Ertalab sahar biz mana bu yerda shayx bilan o'tiribmiz. Va proyektlarni bajaryapmiz. Hozircha shu bizdagi asosiy qilayotgan ishimiz shu. Yana qiziq bo'lgan narsalardan yaqinda bitta video tayyorladik, ya'ni kecha tayyorladik, ya'ni bir hafta yakuni, birinchi haftaning yakuni bo'yicha nimalar bo'ldi. Ingliz tilida bo'ldi, albatta ingliz tilini bilganlarga ko'rishni tavsiya qilamiz. Demak, kun oxirida ko'rishguncha. Aytgancha bugun nima bor? Bugun bizda defense bor, ya'ni biz guruh proyektimizni, guruh loyihamizni topshirganmiz va o'sha guruh loyihamizni himoya qilishimiz kerak. Asosiy narsa shu. Demak, qanday bo'lgani haqida keyinroq aytib beraman. Ko'rishguncha. Assalomu alaykum barchaga. Bugun dushanba kuni yakuni bo'yicha, ya'ni 8-chi kun yakuni bo'yicha gaplashamiz. Xo'p. Bugun dushanba. Asosiy bo'lgan narsa guruh loyihamizni topshirdik va uni himoyasi bo'lib o'tdi. Ya'ni bizdan avvalgi bitirganlar, ya'ni bizdan avvalgi bitirgan o'quvchilar, shu 42 maktabining o'quvchilari kadet deyiladi, ya'ni ular shu bosqichdan o'tgan va bizdan ancha oldinda hisoblanadi. Ular kelib biz loyihamizni tekshirishadi, har xil testlar qilib ko'rishadi. Qayerda xato bo'lishi mumkinligini so'rashadi bizdan, guruhdan, ya'ni har birimizdan so'rab chiqishadi. Har bir guruhga alohida-alohidadan shu kadetlar biriktirilgan, ular tekshiradi. Ko'pchilik yaxshi baho oldi. Biz ham yaxshi topshirib yaxshi baho oldik. 116 ball oldik. Juda ham yaxshi ball oldik. Asosiy bo'lgan narsa shu bo'ldi. Va deyarli bugun ko'pchilik shu evaluation bilan band bo'ldi, ya'ni bir-birini, ya'ni shu o'zining guruh loyihasini boshqalar tomonidan, ya'ni o'zimizdan yuqori bo'lgan, bilimi yuqori bo'lgan do'stlarimiz yoki insonlar tomonidan ko'rib chiqilishi va xatolarni aytilishi. Asosan shu. Men bugun uncha ko'p o'zimning loyihalarim ustida ishlamadim. Lekin guruh loyihasini topshirdik. Keyin ishga borishim kerak bo'lib qoldi. Ishga borib kelib, endi biroz vaqt bo'lib o'tiryapman. Buguncha qiziq bo'lgan narsalardan shu, ya'ni biz guruh loyihamizni topshirdik va yaxshi baho oldik. Xo'sh, yana nimalar bo'ldi? Menimcha shu. Boshqa yangiliklar hozircha yo'q. Asosiy yangilik ertaga bo'ladi, ya'ni seshanba kuni bizning imtihonimiz bor. O'sha imtihonni o'tib olsak, menimcha zo'r bo'ladi, bu ham yaxshi davom etamiz. Hozircha asosiy narsa tezroq o'zimizga berilgan loyihalarni tugatib, keyingi bosqichga, keyingi loyihalarga o'tish kerak. Asosiy narsa shu. Xo'p. Hozircha shu. Barchaga rahmat. Ertaga ko'rishguncha.